Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Efirda Teshman dasturi. Assalomu alaykum hammaga. Efirda Tekman va uning boshlovchisi Firdavs. Firdavs. Labbe. Eshitdingmi? Samsung kompaniyasi Hindistonda ishlab chiqarilayotgan smartfonlarni ko'paytirish maqsadida Hindistonga 620 million AQSh dollari miqdorida pul o'tkazibdi. Nima bu, hazilmi? Yo'q, hazillashmadim. Shuncha pul, ha? Agar menda shuncha pul bo'lganida Murad Yildirimizdan uy, Captiva, Spark, Cobalt qolgan bo'lardi. Qolganigachi? Nimani qolganiga? Muhammad al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalari universitetida bu yil qabul test sinovlariga bir oz o'zgartirishlar kiritilar ekan. Imtihonga kiritgan abituriyentlar o'rniga boshqa bir quyonlar imtihonga kirishini oldini olish uchun test sinovlari o'tkazish joyida biometrik va pasport ma'lumotlari asosida abituriyentlarni nazorat qilish ishlanmasi ishlab chiqildi. Demak, haqiqat qaror topadi. Qoyil qoldim. Zo'r yangilik. Firdavs hozirgi texnologiyalardan qanaqa qilib yanada qulay foydalansa bo'ladi? Mabodo bilmaysan. Bilaman, aynan shu mavzuda lifehack tayyorlab kelganman. Ko'ramiz. Telefoningizda rasm chizishga qiynalyapsizmi? Unda bu lifehack aynan siz uchun. Sizga kerak bo'ladi ruchka va bir parcha falga qog'ozi. Falgani ruchkaga o'raymiz va quyidagi qurilmaga ega bo'lamiz. Endi bemalol telefoningiz yordamida rasm chizsangiz ham bo'ladi. Telefoningizni quvvat tugadi, lekin sizda quvvatlagich yo'q. Nima qilamiz? Ushbu holatda sizga USB kabel yordam beradi. USB kabelni olamiz, xohlasangiz routerga ulang, xohlasangiz televizorga. Ulangandan keyin telefoningiz quvvat olishni boshlaydi. Telefoningizni ekrandagi barmoq izlaridan qutula olmayapsizmi? Unda bu lifehack aynan siz uchun. Tish pastasini olamiz va ekranga surtamiz. Va paxta yordamida yaxshilab artib olamiz. Qarabsizki, telefoningizning ekrani toppa toza. Ko'rsatuvimiz yoqdimi? Unda bizga like bosing. Ko'rishguncha, xayr.